Bu körüp durgan layız, akela Mekke'nin önü, yani sotasını acıradıp, dirabilgene çıkarılgan halatı. Bana bu olsa, tok kıskalı yem eken, tok kıskalı 10 kıl mahsulat var dişi yaptı. İçide tahta güncereyen var, şorkayan var, kepey, ham meyve var eken, çikitten var dişi yaptı, 10 kıl mahsulat. Silosumuz hem başka çalak akıllı verişerken, bu kenarımız çukurdan alıp, bu cahaya yayıp, suunu kurutup, ancak su tartılgenden ki, üstüge bana baş tayyor yemlerimizden, tayyor mahsulattan sepip verişerken. Bana şu halette bulurken. Assalamu aleyküm, zor çorba, kenarını hürmetli güzel tuçları, YouTube işçikmazları ve çorba, bu kaç işçikmazları. Bana bugün biz Farg'ona yönelik Toshli tumanidagi molxonamizga yetib keldik. Bu yerda 30 taga yaqin mollarimiz yemlanyapti ekan. Qirg'iziston buqalari ham bor, boshqa zotlari ham bor ekan. Shular semirtirish jarayonini, yem berish jarayonini ko'rsatib, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, bizni qo'llab-quvvatlab, like bosib, podpisatsiya tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, videolarimiz birinchilardan bo'lib yetib boradi sizga. Videoni oxirigacha ko'ringlar, hammamizga manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Hammaga rahmat. Akalar, molxonamizni mana ichiga ham kirdik. Ma'lumotlarni to'liq berishga harakat qilamiz. Akamizdan so'rab, chiroyli qilib, video qilib ma'lumotlarni yetkazamiz. Molxonamiz uzunligi necha metrdaki? Uzunligi 48-50 metrga borar ekan shu oxirigacha. Bu boshida. Hozir 20 yettita ekan soni. 20 yettita. Endi bu molxonamizning nari tomonida hop, shu o'ng tarafda ham bor ekan, u tomonda ham joylar bor ekan. Hozir bo'sh ekan. Bu partiyalar olingan paytda 10-10 ta 8 ta qilib olishgan ekan. Ular birinchi olinganlar tayyor bo'lib, shu qassobga topshirilibdi, so'yib berilibdi. Bular ham yetilib bo'pti ko'pi. Hozir 20 yettita boqilyapti ekan. Asosan Qirg'iz parodi, Qirg'izistonni shved buqalaridan baylashgan ekan. O'zi bu Qirg'izistonni shved buqalari bizga juda ma'qul keladi. Yuvoshligi yuvosh, yeyishlari zo'r bo'ladi, xora yeydi, yotadi. O'ziga olishi ham zo'r. Endi boshqa parodalar ham zo'r. O'zimizning jaydari mollar ham boqishga yaxshi. Masalan, o'zimiz ham boqamiz, jaydari ham boqiladi. Qirg'iz parodi ham zo'r. Biz barakali narsa bu. Molxonamiz o'sha aytganimizdek 50 metrga boradi uzunligi. Endi 7 metr, bo'yi shu holatda. Endi devori 3 metr, tepasiga bunaqa qilib yopilgan ekan. Shu holatda 20 yettita molimiz boqilyapti ekan. Oraliq masofa tashalgan, 1.20 chiqsa kerak-ku. 1.20, 1.30 ni joylari ham bor ekan. Ha, mana bular bitta kelayotganda ikkita ham turaveradi. Shunisi zo'rda bu qirg'iz buqaladi. O'zimiz mesniy mol bo'lsa, ko'rasiz bu holatda. O'ta yuvosh. Krantlar tushirilgan ekan, oxirgi suv to'ldirish uchun. Bu tashqarida ko'rsatayotgan yemimizdan. Hali to'liq yeb bo'lmadi. Shu holatda. Lekin quvvati baland yem bo'lar ekan bu. Sho'rxa kunjara ichiga aralashib ketar ekan, hali SMS ko'rsatgan 10 xil mahsulotni ichiga. Shu holatda semiryapti ekan mollarimiz. O'zgarishi yaxshimi-ki? Bular boshlanishi qachon olib kelingan, oxiri tugagani qachonki? Baylash jarayoni. Xo'p, 3,5 oy. Oktyabrda o'rtalari, oxirlarida olish boshlangan ekan, 3,5 oy, 4 oy. 2 oyda oxirga kelganlari 1 oy ichida baylab bo'lingan-da. Shunaqa. Nechta baylanganini o'zi? 20 tacha qopdi, 50 tacha baylangan. 50 taga yaqin atrofida baylangan ekan. Tayyorlarini shu topshirilibdi, yetilganlarini. Yem berishlari o'zimga ma'qul keldi lekin. Ortiqcha ko'p bazu sliosda kilosi 4 o'lchab tortib berishmas ekan u, ko'targanicha berilar ekan 4 kilo. Sliosda o'zi. Sliosda o'zi 4 kilo, 5 kilo atrofida to'g'ri kelar ekan. Yemichi yoki? Ha, shunda 2 kilo, 2,5 kilo, 3 kilogacha kattalari
Yani yemimiz yemlerden verilirken joy katta bo'lgan sababli molxonada xoli qurilgan. Bu joyni fermada kichikroq ferma. Orqa tomonlari endi jicha bu yo'lagan nisbatan oldi tomonga nisbatan orqa past ekan. Pastroq bo'lgan ekan. Balki pishig'ish bosilgan bu joyga. Pishig'ish bosilgan ekan. Orqada ham 1 metr yo'lak tashlangan. Jo'ngini tushganini olib chiqib tashlar ekanda aka. Biz hozir kelganimizda toshlayapti uni, ya'ni tez-tez ochib tashlar ekan. Yaxshi, zo'r. Mana bu qanaqa ko'rsatib o'tamiz. U tayyor bo'lmoqdi bu aka. Shvetlar. Eti yaxshi zo'r. Yana bir oyda tuxum bo'ladi-da bu. Bir oy 40 kunlik qopdi. Mana bularimiz. Ichiga ola ham qo'shilib qolgan ekan, bir dona kattaroqni. Mana ular ham boshqacha ekan dek. Kachuk. Bo'ynilari shib ketibdi janavor. Havas qiladigan do'stlar, havas qiladigan. Bir xil standart. Ortiqcha bo'ylari baland emas aka, semirib tumonlar. Zo'r. Shu holat bo'layaptiki, ortiqcha bo'yi baland bo'lmasa ham mana mana shu holatda semirtirilsa, qossoba menimcha yaxshi talab qilsa kerak buni. Ortiqcha katta buqa emas. Go'shtdor, suvagi ham ortiqcha chiqmaydi. Bular hammasi qirg'iz parvon deganda aka bularni. Oq boshlar ham bor, nari tarafda ko'rsatib o'tamiz. Ishqiboshchilikka keyin foyda qilmaydi deganlar uchun sinamoqqa boqishyapti ekan, lekin o'zgarishlari zo'r bo'lyapti deyaptilar akamiz. Belgalov bor ekan, uch dona simental, bitta simental bor ekan. Golchten bittasi. Golchtendan ham bitta bor ekan. Ularni ham video davomida ko'rsatib o'tamiz. Havas qiladigan do'stlar, mollarimiz yaxshi yetilyapti ekan. Bu tomondagilari qizil onasidan. Bular boshqacha bo'libdi lekin 40 kun 2 oylikka qopdi-da. Janavor yotib olibdi bular. Mayli, bezovta qilmaymiz, turg'izmaymiz. Bular boshqacha. Mol boqishga yangi qiziqayotganlar uchun shu ishni qilmoqchi bo'layotganlar uchun Qirg'iziston shved buqalaridan, shu parodadan olishlarini tavsiya qilamiz. Bu uy sharoitiga ham zo'rda bu mollar. Endi har xil, hammani o'z shaxsiy fikri, mani fikrim shu. Bular yuvosh. Kim qarasa ham yaxshi holatda, qiyinchilik bo'lmaydi, muammo bo'lmaydi. O'ziga olishlari ham zo'r. Yeyishini aytmasangiz ham bo'ladi. Yeyishi zo'r. Yeydi, yotadi. 22 ta standart bulardan bor ekan, Qirg'iziston buqalaridan. Mana uni kattalarimiz. Bu Golchtenmi aka? Golchten. Bu yoshi qanaqa ekan buni? 4 tish. 4 kurak. Urug'qa ham aytaveradi. Bu hali yana katta bo'ladi aka. O'sadi bu. Buni ham bezovta qilamiz endi. Obunachilarimizga ko'rsatmasak bo'lmaydi bu qani. Tur endi. Molxonamiz katta-yu, harorati yaxshi, unaqa sovuq emas. Molni taftini o'ziga ham
Benimce yaxşısı yaptı. Yozga endi juda muzday bo'ladi deyapti akalarimiz. Salqin joy. Mana bu simental. Buni yosh qanaqa ekan aka? Bu ham 4 kuray. 4 ish. Uruqqa qo'yadiganda bu. Uruqqa qo'yadigan. Kilosi nechi kilo chiqadi aka? O'zingizni mo'jjalingiz. Mana bir o'zim fikrimni aytaman. Obunachilarimiz ham kommentariyga qoldirishadi. 700 chiqib qolar. 700 atrofida. Balki undan ham ko'proq chiqib qolar. Shu buqamiz bir tashqariga olib chiqib ko'rsatmaymizmi aka? Jicha xona molxonamiz salqinroq, havo ham bek bugun jicha havo sovuq bo'lib turibdi. Shuni hisobiga yana ham zo'r chiqib yormayapti. Endi boricha chiroyli qilib harakat qilyapmiz syomka qilishga. Shu buqamizni bitta tashqariga olib chiqib ko'rsatib beramiz endi aka. Videoning oxirida ko'rsatib o'tamiz. Kuzatib boringlar videoni. Endi mana bitta 3 dona troya bilan 3 ta ekan. Belgalifimiz bor ekan. Bular tish buzganmi aka? Bozayman. Ey mashallah. Tur endi. Mashinasini da turgizaylik endi ko'ringlar. Ishqvoschilikka. Akamiz aytayaptilar, foyda qilmaydi bu parodalar deganlar uchun sinamoqqa nima deydi, boqishyapti ekan. O'zgarishi zo'r bo'lyapti deyaptilar. Yish qanaqa endi bularda? Qirg'iz parodalarga nisbatan. Yishlari zo'r. Yem ko'taradim. Nechta kilo yem yeyapti hozir shu tayyor smes bilan kunjara kepa aralashgan tayyor mahsulotimizda. 4 kilo. Tortmagansiz o'sha 4 kilo atrofida. 1 kunda yoki bir mahalliga? 2 mahal. 4 kilodan 2 mahal. Hali lekin ishi zo'r. Mana molxonamiz davomi. Bu tomondagilar o'sha sotilgan, so'yilgan orasidan yetilganlarni olib, tanlab-tanlab so'yilgan. Keyin bu tomonga hammasini bir qatorga olib o'tishibdi akalarimiz. Mana shu holatda. Bu bo'zay bo'lsa endi hali yana katta bo'ladi endi bular aka. O'sadi. Tapalab bo'lib ketadi deyaptilar akamiz. Tuxum o'rnashadigan bo'lar ekan yelkasiga bular. Tapalabroq tuxum bo'lsa o'rnashaveradi hozir ham. Ha zo'r aka. Lekin men unga ishqvoz bo'ldim. Bu boshqacha narsa ekan. Bu rejasi bormikin bo'yinda? Nima ko'tarmayapti bo'yinini aka? Juda og'riyapti-yu bo'yni. Endi hazil o'z yo'niga. Lekin boshqacha narsa ekan. Ko'z tegmasa mashalloh. Bu ham yaxshi narsa. Bu gallangan, chachishganga o'xshayapti-da. Suvayliroq. Suvayliroq narsa ekan. Zo'r ko'z tegmasin. Buqalarimiz yaxshi chiroyli holatda semirtirilyapti ekan. Aka, bularni yem berish tartibini tushuntirib o'taylik obunachilarimizga. Yem berish tartibini tushuntirib bersiz, iltimos. Ertalab kechqurun 2 mahal. Soatiga ham qaraysizlarmizlar yo molni nastrenasiga qarab 8da zavtrak 8da nonushta 8da beriladi. Hozir biz abedda kelganmiz. Shu qoldirib qo'yibdi. Ich ketib olmaydimi aka bularni? Ich o'tib ketmaydimi? Menimcha silyoz ozgina quritilganligini hisobiga ham ortiqcha ich o'tib ketmasa kerak. Semirishlari zo'r, sho'rxa kunjara addeni berilmasa ekan, shu smes ichiga kirib ketar ekan. Shuni hisobigami yaxshi o'zgarishlari zo'r bo'ldi deyaptilar. So'y berilganlari ham yaxshi kiloga kelibdi, tashlar bo'yicha. Bular ham yuboribdi.
Menimcha mashinalar ozgina ko'tara olmayapti. Cha kamaytirish kerak. Meni o'zlari bilishadi mening fikrim. Topdi janavor. Kechkisi nechida beriladi aka? 5:30. Kechki 5:30 6. Suvi bir mahal yoki 2 mahal? 2 mahal. 2 mahal beriladi. Yani ko'p joylarda bir mahal beriladi. Akalarimiz 2 mahal ham berishavar ekan. Bunlardan ozginadan qolgan. Kechgacha yeb olsa kerak hozir. Abetda syomka qilinyapti. Kechki 5gacha yeb tugatsa kerak. Mana shu holat. Endi o'zim ham qiziqaman bu narsaga. Kelajakda inshaalloh kattaroq ferma qilib, shu ko'p boqsangiz boshqacha mol baribir barakali narsa. Endi sekin astalik bilan bo'ladi. Oz-ozdan boqib, qiziqib turgan aka-ukalarimiz uchun ham yaxshi. Kassa bo'ladi, foyda ham qiladi, yaxshi, barakali narsa. Mana 2 mahal ham berilar ekan, suv berilar ekan, 2 mahal deyapti, 1 mahal ham berilar ekan orada. Menimcha bu qish faslida, sovuqda o'zi 1 mahal ham yaxshi bo'lsa kerak. Yozda endi suv ochib bersangiz oxiriga ichib pishqirib yotaverandi. Mana shu holat. Ana smintamiz bir tashqariga olib chiqib ko'rsatamizmi aka? Yoz olib chiqib ko'rsatamiz. Tashqaridagi holatini ham bir qator yaxshilab Siyom yog'lanasiz. Mana bular boshqacha yetinibdi. Janavor. Xo'p, bizdan uzoqlashmang. Sementdan tashqariga olib chiqib ko'rsatib o'tamiz. Akalar, sementdan buqamizni tashqariga olib chiqdik. Katta narsa ekan. Ichkarida jicha kichikroq ko'rinyapti o'di. Baland narsa ekan. Kilosi Nechki kilo chiqadi, keling. O'z fikrlaringizni kommentariyga bildirib ketinglar. Bu jonivor shoqiga tushmagan ekan. Jitcha qaysarlik qilyapti. Keyin juda chiroyli. Ishqibozchilikka boqadigan. Hammaga nasib qilsin shunaqa buqalar boqish. 100 ta 100 ta. Endi narigilarni olib chiqarmadik. Shuni olib chiqardik xolos. Videosi ham Do'stlar, video syomkamizni ham tugatib oldik. Keyingi videolarda bundan-da qiziqarliroq fermalarni olib chiqamiz. Mol boqish sirlarini olib chiqamiz, nohonasi. Bizni qo'llab-quvvatlab, like bosib, podpisatsiya tugmasini bosib Qo'ng'iroqcha bosib bersalaringiz biz chiqargan videolar birinchilardan bo'lib boradi. Prosmotr uchun hammaga rahmat. Bizni kuzatib boring. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.